Yurtdoshlar, endilikda VIP Texno magazinimizda istalgan bir avtomat kir mashina xarid etishsizlar, yanında novlar ega bo'lasizlar. Eng arzoni 3,5 million so'mlikini olganingizda ham sizni 500 ming so'm выигрыш da ketasiz. Qarang, bir dana духовка si, bir dana эмаль набор i, bir dana пылесос i, bir dana keyin паровой dazmoli, undan tashqari blenderi, термопод i, katta паровой dazmolini ko'rsatib o'tdik. Undan tashqari гладильный доска si, сушилка lari, undan tashqari o'zlarimiz VIP Texno kanalimizni obunachilari uchun bir dana utikni ham shundaylar hadya qilamiz. Доставка, установка xizmatlari ham Xorazm, Qoraqalpoq bo'yicha mutlaqo bepul bo'ladi. Yurtdoshlar, endilikda VIP Texno magazinimizda aksiyani zo'rni, xudo xohlasa, konditsionerlar uchun qo'yib beramiz. Bizlardan istalgan bir turda konditsionerlarni xarid etsanglar, yanında qo'shib palladon подарка larni ham ko'rsatib o'tamiz. Bir dana духовка si, bir dana mikrovolnovый pechi, bir dana эмаль набор i, мясорубка si, blenderi, термопод i, chayniki, qoshiqlar набор i, доставка, установка xizmatlari ham mutlaqo bepul bo'ladi. Agar yo'q, mana bu narsalar uyimda bor desalar, taklifni zo'rni beramiz. Bir dana 43lik televizori, yanında bir dana кулер i, доставка, установка xizmatlari ham mutlaqo bepul bo'ladi yurtdoshlar. Endilikda bizadan kelib turib bir dana pasport evazini любой bir texnikangizni 3 oy, 6 oy, 12 oydan muddat to'lov xarid etishingiz mumkin. VIP Texno magazinimizdan hammangizni kutib qolamiz. Assalomu alaykum, VIP Texno kanalimiz obunachilari, sog'misizlar, omonmisizlar? Bizlarning Instagram va YouTube kanal tarmog'ida kuzatib turgan obunachilarimiz va VIP Texno magazinimiz mijozlari. Xudo xohlasa, Bozor 50 filialidan xudo xohlasa sizlar uchun zo'r mega aksiya qo'yib beramiz. Boshda adresini ham tushuntirib o'tib ketamiz. Bozorni 50 yangi filialimizni lokatsiyasini ham tushuntirib o'tamiz. Bu yoq tarafdan kelganingizda Beruniyda Urganchdan o'tib kelasiz. Kelaverishingizda 4 yil Jomiy masjidi keladi. Jomiy masjididan o'tganingizdan so'ng svetofor keladi. Svetofordan bir 100 metr o'tganingizdan so'ng VIP Texno magazinimizning yangi filiali keladi yurtdoshlar. Bu yoq tarafdan keladigan bo'lsak, Sarimoydan, Xazarsdan, To'proq qala tarafdan, Bitonki tarafdan kelganda круг dan o'tib kelasizlar. Birinchi svetofordan xudo xohlasa bir 50 metr yurganingizdan so'ng o'ng qo'lingizda VIP Texno magazinimizning yangi filiali joylashgan bo'ladi xudo xohlasa. Yurtdoshlar, magazinimiz ichidan xudo xohlasa yangiliklarimiz ko'p. Videoni oxiriga kuzatib turib, layklarni bosib, бытовой texnika olaman degan yurtdoshlarimizda или aka-uka og'aynilaringiz bo'lsa, tarqatib qo'yishingizni tavsiya beramiz. Sababi hamma uchun manfaatli aksiya bo'ladi xudo xohlasa. Yurtdoshlar, xudo xohlasa magazinimizni ichiga ham kirib olganmiz. Endi qaranglar, yurtdoshlar, ma'lumot o'rnini aytib o'tib ketamiz. Ko'p vaqt bo'ldi YouTube kanallarimizda, o'zlarimizni VIP Texno kanalimizda ko'p vaqt bo'ldi aksiya video chiqarmadik. Sabab ayrim bir sabablarga ko'ra magazinimizda ham odam ko'p bo'lib turibdi, aksiyalarimiz, chegirmalarimiz davom etib turibdi xudo xohlasa. Shu sabab bilan klientlarimizga qarab turibmiz, boshqa turibmiz. Shu sababdan ko'p vaqt bo'ldi video qo'yib bera olmadik. Xudo xohlasa har 5 kundan sizlar uchun zo'r-zo'r aksiyalarni chiqarishda YouTube kanalimizdan или bizning VIP Texno Instagram kanalimizdan xudo xohlasa yangiliklarimiz qo'yib boriladi yurtdoshlar. Endi magazinimizda xudo xohlasa bir yangiliklarimizni ham tushuntirib o'tadigan bo'lsak, сезонный narsa bu yoqdan xudo xohlasa gullar ham sovib boshladi. Shu sababdan endi o'dan na olaman deb, ko'pini olaman deb yurmaysiz. Xudo xohlasa konditsionerlar ham zo'r aksiya qo'yib beramiz konditsionerlardan. Hozirgi kunda bizani VIP Texno magazinimizni Bozorni 50 filialiga kelib turib, siz konditsioner xarid ishlasangiz, yanında novlarga ega bo'lasiz. Ular bilan ham tanishtirib o'tamiz или informatsiya bo'yicha konditsioneringizdan oz muncha bo'lsam konditsionerda informatsiya berib o'tamiz yurtdoshlar. Bizada hozirgi kunda konditsionerlar boshlanish narxlari, summalari 4,5 million so'm. Artel kompaniya 12 lik modellar, Rolls kompaniyalar bor. Narxlari hozirgi kunda 4 million 800 ming so'm. Shundan masalan 5 million, 5 million 200, 7 million so'm deyin, 7,5 million so'm deyin выбор lari bor. Istalgan bir turidan topsangizlar bo'ladi xudo xohlasa. 12 lik modellarda. 18 lik modellarimiz Artel kompaniyaning 18 lik modellaridan boshlanadi. Narxlari hozirgi kunda boshlanishi 5 million 600 ming so'm puldan boshlanadi. Ta chiqadi, максимальный narxlari 9,5 million so'mga deyin chiqadi yurtdoshlar xudo xohlasa. Endi qaranglar, bizadan kelib turib VIP Texnoni tanladingiz, siz konditsioner olasiz. Konditsioner oldim men, konditsioner olishim kerak. Yanında nona ega bo'laman deysizlarmi? Yanında ko'rsatib o'tamiz. Gap Xurshid, ko'rsat buni. Xudo xohlasa bizada istalgan bir konditsionerni xarid etsanglar yurtdoshlar, zo'ridan xudo xohlasa подарка larni ham qo'yganmiz. Bir dana духовка si, bir dana mikrovolnovый pechi, bir dana эмаль набор i, bir dana мясорубка si, bir dana blenderi, bir dana термопод i, bir dana chayniki, bir dana keyin qoshiq набор i. Обязательно bizani VIP Texno kanalimizni o'zlarimizni profildan ko'rib keldingizmi? VIP Texno kanalidan ko'rib keldim, like bosdim deysizmi? Yanında syurpriz подарка ngiz ham, ikki dana syurpriz подарка ngiz bo'ladi xudo xohlasa ana yurtdoshlar. Agar yo'q, qaranglar yurtdoshlar, men hozir eldindan bir so'm pulim yo'q. Men konditsioner olishim kerak. Konditsioner uyimda salqin deysizlarmi? Istalgan bir, masalan, bizadan kelib turib VIP Texno magazinimizni istalgan bir filialidan kelib turib, bir pasport evaziga любой bir texnikangizni aytilib o'tilgan подарка lari bilan xarid ishlasangiz bo'ladi. Oldindan 0% to'lov или bir dana pasport evaziga 3 oylik, 6 oylik, 12 oylik limitlardan foydalanishingiz mumkin. Или qo'shimcha aksiya подарка lari bilan. Bizadan kelib turib, yangi aksiyasini ham tushuntirib o'tamiz. Istalgan bir konditsionerni xarid etsanglar yurtdoshlar, ko'rib turgan подарка laringiz. Xarid etgan mahsulotimiz доставка, установка xizmatlari mutlaqo bepul bo'ladi. Endi qaranglar, yo'q, mani uyimda bu narsalarim bor, konditsioner oldim, men bu narsalarim uyimda bor. Yana ham nov taklif berasan desalar, zo'ri taklifni zo'ri, xudo xolasa. Bir dana 43lik razmerda Smart'ning original televizori bo'ladi. Bu 32lik emas, yurtdoshlar, 43lik Smart Android 14 pultlar голосовой eng so'nggi mahsulot bo'ladi. Endi yo'q, bir narsa bilan cheklanib qolasanmi desalar, yo'q, bir narsa bilan emas, yanında kuler apparati, доставка, установка xizmatlari mutlaqo bepul bo'ladi, yurtdoshlar, xudo xolasa. Обязательно VIP Texno kanalidan o'zlaringni kanallaringdan ko'rib keldim. Like bosin desangiz, обязательно undan tashqari ikki dana подарка ngiz bo'ladi, xudo xolasa. Aksiyani zo'ri, xudo xolasa, bu yoqda keyin televizorlar ham. Bu yana televizor sezon, xudo xolasa, yurtdoshlar, bizadan kelib turib televizor xarid etishaysiz. Siz nomuna ega bo'lasiz. Shular bilan ham tanishtirib o'tamiz, или narxlari bilan. Bizadan kelib turib endi 43likdan boshlanadi hozirgi kunda, 32liklar hozirgi kunda sizlar aytadigan bo'lsam 32lik shundaylar подарка bo'lib turibdi, yurtdoshlar. Bizadan kelib turib istalgan bir 43lik razmerda televizor xarid etsangizlar, yanında bir dana 32likidan smart original televizor mutlaqo tekin qo'shib beradi. Bu televizoringiz ham narxi 1,5 million so'm sotuvda turgan narsa. Bizada eng arzon televizoringiz 2 million so'm. Siz yanında bir dana televizor qo'shib olganingiz bilan 1,5 million so'm pul tushadi. Boring, siz 2,5 million so'mlik zo'rini oling. Boring, 3 million so'mlikini, 3 million so'mlikini olsangiz ham 50% yarim narxina tushib qoladi. Bundan tashqari доставка xizmatlari, kronштейн, anten kabellari обязательно qo'shib beriladi, yurtdoshlar, xudo xohlasa. Yo'q, meni uyimda 43lik televizorim bor. Men kattaroq xonama qo'yishim kerak desalar, 50 dyum, xohlasangiz 55 dyumda televizorlarimiz bor. Hozirgi kunda bizada hozirgi kunda narxlari bo'yicha ham tushib turibdi, yurtdoshlar. Sizlar aytadigan bo'lsam, bizadan kelib turib 50 dyumda, 55 dyumda, 50 liklardan boshlanadigan bo'lsa, narxi 3 million 200 ming so'm, 3 million so'm puldan boshlanib, eng zo'rimanda yana 50 likdan 5 million 600 ming so'm, 6 million so'mga deyin chiqadi maksimalniy. 55 lik televizor olishim kerak desalar, narxi 3 million 800 ming so'm puldan boshlanib, to chiqadi maksimalniy 7 million so'mga deyin выбор larni topsangiz bo'ladi. Bizadan kelib turib sizlarga gapni lo'nda aytamiz, dangal aksiya qo'yib beramiz. Bizadan kelib turib 50 lik, 55 lik televizor xarid etishgan yurtdoshlarimizga ko'rsatib Xurshid подарка larini ham zo'rdan qo'yganmiz-ku. Bir dana keyin bir dana духовка si, bir dана мясорубка si, bir dana keyin chopperi, bir dana sistokchaniki, bir dana графин набор i, мохито набор i. Kronšteyinlari обязательно bizlarni kanaldan ko'rib keldim desalar ham ikki dana подарка ngiz, доставка xizmatingiz, установка xizmatlaringiz Xorazm, Qoraqalpoq bo'yicha mutlaqo bepul bo'ladi, yurtdoshlar. Agar yo'q, meni uyimda 50 lik emas, 55 lik emas, mana undan ham katta bo'lgan razmerda televizor kerak desalar ham 65 lik televizorlarimiz ham bor. 65 lik televizorlarimiz narxlari boshlanishi hozirgi kunda 5,5 million so'm puldan boshlanadi, yurtdoshlar. 5,5 million so'mdan maksimalniy 9 million so'mga deyin выбор larni topsangiz bo'ladi. Brendlar bo'yicha ham LG deysizmi, Samsung deysizmi, Lumax deysizmi, TCL deysizmi, Toshiba firma deysizmi, Hisense deysizmi, Rolusmi, istalgan bir brendingizdan мировой brendlardan, основной original brendlardan topishingiz mumkin. Undan tashqari bizadan kelib turib 65 lik yoki 75 lik 100 dyumga bo'lgan televizor xarid etsangizlar, yanında xudo xolasa 1+1 aksiyani VIP Texno qo'yib bergan. To'g'risi, hali o'zim shu vaqtga deyin 1+1 aksiya qo'yib turib, hali hech kim chiqqanini ko'rmadim, to'g'risi, 1+1. VIP Texno magazinidan yana ham shu narsani qo'yib beriladi. Sizlar uchun yana xudo xolasa. Bizadan 65 dyumdan 100 dyumga deyin bo'lgan televizor xarid etsangizlar, yanında bir dana 43lik Smart'ning original televizoringiz 1+1 aksiyasini qilib beriladi, xudo xohlasa. Нереальный aksiya so'raganingizda, xudo xohlasa, bizani shunchalik aksiyalarimiz или bizani masalan shunchalik sizlarga qo'yib berib turgan aksiyalarimiz bir qadrlab turib, layklarni bosib, kommentariyada o'z fikringizni qoldirsangiz, sizni fikringiz biza uchun dim muhim, xudo xohlasa. Endi aksiyani zo'rini холодильник lardan qo'yibmiz. Холодильник lardan hozirgi kunda основной premium klassda oldirib qo'yganmiz, yurtdoshlar. Холодильник lardan ko'rib turibmisizlar, brendlar bo'yicha или расцветки bo'yicha istalgan bir ko'nglingizga yaqqan modelidan qo'rqmay aytib beraman. Topib bilasiz, xudo xohlasa. Endi bu yerda brendlar bo'yicha ko'rsatib o't, Xurshid. Bu yerda Hitachi brendi, Vestel, Beston firma, Hisense, Atlantic istalgan bir brendingizdan topishingiz mumkin. Zifter, Beston firmalarini istalgan bir modelidan topishingiz mumkin. Bizadan kelib turib yurtdoshlar, narxi 5 million so'mdan baland bo'lgan istalgan bir avtomat, istalgan bir холодильник ni xarid etsangizlar, yanında ko'rsatib o'tamiz, Xurshid. Ko'rsatib buni zo'ridan, xudo xohlasa, obunachilarimiz uchun zo'ridan 6 kilolikdan avtomat kir mashina qo'shib beramiz, xudo xohlasa. Undan tashqari доставка, установка xizmatlarimiz ham mutlaqo bepul bo'ladi. Aslo orqangda klientlar bor. Assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Sog'liqlaringiz yaxshimi? Bo'lmasa keldingizmi? Sizlar aytadigan bo'lsa, xudo xohlasa, yurtdoshlar, доставка, установка xizmatlarimiz ham mutlaqo bepul bo'ladi. Shu o'rinda qarab, Xurshid, bir yurtdoshlarimizga kommentariya shu ham qo'yib bersak. Nechik ketadi ekan? Kommentariya shu ham qo'yib beramiz alasa. Qo'yib beramiz. Xudo xohlasa, qarab, kamdan qo'ymaymiz, xudo xohlasa. 3 dana parovoy dazmol qo'yib beramiz. O'zlarimizni VIP Texno kanalimiz obunachilari uchun, xudo xolasa. Avo, obunachilar uchun. Birinchi o'rin, ikkinchi o'rin, uchinchi o'rin B 3 dana подарка miz ham egasini keyingi videomizda aniqlab o'tamiz. Kommentariyada aniqlaymiz, yurtdoshlar, xudo xolasa. Bu подарка larimizdan, xudo xolasa, 5 kundan so'ng yana ham aksiyamiz chiqadi. Xudo xolasa, bu aksiyamiz ham, hozir tanishtirib o'tib turgan aksiyalarimiz ham 5 kun amal qiladi, yurtdoshlar, xudo xolasa. Bu aksiyalarimizdan tashqari bu yana ham aksiyani ichida qo'shimcha aksiya bo'ladi sizlar uchun, yurtdoshlar. Bizani shunchalik harakatimizni qadrlab, like bosib, bir dana kommentariy yozganingizda evaziga 1 million so'mlik parovoy utuk o'tib olsangiz, yomonmi, yurtdoshlar? Uyda o'tirgan yerda, xudo xolasa. Endi qara, nega qaytadigan bo'lsak, xudo xolasa, aksiyaga qaytadigan bo'lsak, yurtdoshlar, hozirgi kunda bu aksiyalarimiz aynan sizlar uchun bo'ladi. Bu aksiyalarimiz 5 kun amal qiladi. Ekranda telefon nomerlar qoldiriladi. Bemalol Xorazm, Qoraqalpoq bo'yicha uyingizda o'tirgan yeringizda любой точка sini mutlaqo yetkazib berishlarimiz mutlaqo bepul bo'ladi. Onlayn xizmatlarimiz ham shu ekranda qoldirib o'tilgan nomerlarda onlayn xizmatlarimiz ham bor. YouTube, Telegram deysizmi, WhatsApp deysizmi, Imo deysizmi, siz Moskvadamisiz, Koreyadamisiz, istalgan yerda o'tirib turib, ekranda telefon nomerlari yozib turib, onlayn xizmat ishlasangiz bo'ladi, xudo xohlasa, yurtdoshlar. Hammangizga rahmat deb qolamiz, hammangizni VIP Texno magazinimizda kutib qolamiz. Layklarni bosib, kommentariyalarni yozib beramiz, xudo xohlasa. Keyingi videoda siz o'tib olishingiz mumkin, xudo xohlasa.